Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Dasturimizni tabrik bilan boshlaymiz. Bugun iste'dodli xonandamiz, Dilso'z taxallusi bilan estrada olamiga kirib kelgan Go'zal Jumaniyozovaning tavallud topgan kuni. Go'zal Jumaniyozova 1989-yil 8-may kuni Navoiy shahrida tavallud topgan. U Navoiy shahridagi 11-maktabni tamomlagan. Maktabda o'qish bilan birga tadbirlarda qo'shiq ham kuylab turardi. Maktab davrida eng sevgan qo'shig'i bu Jasur Mirsagatovning O hayot qo'shig'i bo'lgan. Dilso'z maktabni tamomlagandan so'ng Navoiydagi madaniyat va san'at kollejining xor dirijorlik bo'limini tamomlaydi. Keyin esa Navoiy pedagogika institutining pedagogika fakultetining musiqiy ta'lim bo'limi talabasi bo'ladi. Dilso'zning Jonim ozori, Sevikli yorim kabi qo'shiqlari hit darajasiga yetgan. Shaxsiy hayoti. Dilso'z xonanda Farrux Raimov bilan oila qurgan va hozirda ularning 2 qiz va 1 o'g'il farzandi bor. Kanalimiz nomidan Dilso'zni tavallud topgan kuni bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.